Andijon tumani Baxt mahallafqorlar yig'ini madaniyat markazida probatsiya hisobida turuvchi nazoratga olingan shaxslarni muddatidan oldin shartli ravishda ozod etish maqsadida sayyor sud majlisi bo'lib o'tdi. Jinoyat kattami kichikmi qonun doirasini chetlab o'tgan barcha harakatlar javobgarlikka sabab bo'ladi. Jinoyatga jazo muqarrarligini esa barchamiz bilamiz. Andijon tumanida yashovchi probatsiya hisobida turuvchi nazoratga olingan shaxslar ishtirokida sayyor sud majlisi bo'lib o'tdi. Unda tumandagi 20 nafarga yaqin nazoratga olingan, axloq tuzatish ishlariga tortilgan, ma'lum bir cheklovlar o'rnatilgan shaxslarga sud hukmi o'qildi. Ularga nazorat paytida qaytadan intizomiy jazo choralari ko'rilmaganligi, o'rnatilgan tartib qoidalarga amal qilganligi, mehnatga nisbatan halol munosabatda bo'lganligi va qilmishidan tegishli xulosa chiqarganligi sababli muddatidan oldin shartli ravishda ozod etildilar. Qat'iy tuzalish yo'liga o'tgan navbatdagi shaxslar endi sud buyrug'i asosida ma'lum bir cheklovlardan ozod etildilar. Jinoyatchilar bo'yicha Andijon tuman sud tomonidan tumandagi boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari bilan hamkorlikda sudning hukmiga asosan jazo muddatini o'tayotgan, tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan, o'ziga tegishli xulosa chiqargan mahkumlarga oid ishlar ochiq sayyor sud majlisida ko'rib, ularga nisbatan tayinlangan jazolardan muddatdan ilgari shartli ozod qilindi. Shu bilan birga mazkur yig'ilishda giyohvandlik vositalari yoki psixotrop moddalar bilan qonunga xilof ravishda muomala qilish bilan bog'liq jinoyatchilik va mazkur turdagi jinoyatchilik uchun tayinlanishi mumkin bo'lgan jazolar haqida to'planganlarga tushuntirishlar berildi. Sud majlisi davomida raislik qiluvchi tomonidan probatsiya hisobida turuvchi nazoratga olingan shaxslar bilan birma-bir suhbat o'tkazilib, ish yurituvidagi hujjatlar o'rganildi. Ijroga qaratilganlarga esa ijobiy xulosalar berildi. O'ziga tegishli xulosa chiqarib olgan, belgilangan tartib qoidalarga amal qilgan, axloq tuzatishlarini jazosini o'tayotgan 20 nafar shaxslar jazoni muddatdan shartli ravishda ozod qilindi. Bundan tashqari ozodlikda cheklash jazosi, ya'ni sudning hukmiga asosan muayyan vaqtdan keyin yashash maydonini tark etmaslik jazosi tayinlangan 6 nafar nazorat ostidagi shaxslar o'ziga tegishli xulosa chiqarib olganligi uchun, qilgan ishidan qattiq pushaymondaligi uchun, ya'ni belgilangan tartib qoidalariga amal qilganligi munosabati bilan shartli ravishda jazodan ozod qilindi. Sayyor sud majlisiga taqdim etilgan ish hujjatlari o'rganilib, nazoratga olingan shaxslarga qo'llanilgan ma'lum turdagi jazo choralari olib tashlandi va ular muddatidan ilgari shartli ravishda ozod etilishiga sabab bo'ldi. Tuman kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish bo'limi tomonidan ish beruvchilarning takliflari o'rtaga tashlandi. Muhim ish o'rniga ega bo'lmagan probatsiya hisobidan chiqarilib, shartli ravishda ozod etilgan shaxslar ish o'rinlariga ega bo'ldilar. Ish bilan band qilish jarayoni ularning mehnat layoqati, sog'lig'i o'rganilib, ma'lum kasblarga yo'naltirildi.